سندم باغم بالم من تای چاغم بالم کچسنگ بخت که تولده کچاغم بالم آخ من ایرکه تایم ترفن ای رنگ بایم قیه بار سندم بولد ایرگه شر دایم چاقه سن مثل شما بیره بیره سن سوار ینم این بار سرگیم کلمه سسلا من آم اصلا چاق بول اختیار خلی آلدن ده خیار کزلرم خوان چی سن خل دلم نشاد تای چاقم بولم دم باغم بولم سن لگوزل ده من گبو آلم اغلم اغلانم من ارسلانم سن من یک Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Dalnagarga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Abu Bakrni 5 yoshlar bilan tabriklaymiz. Bu jonlar Nodir opamga chiroyli gullar, ayajonlar Fatima opamga chiroyli gullarni taqdim etamiz. Barcha sovg'alar Abu Bakrni amma jonlari, olislardan Nazira opam, katta amakilari Begzod akam va dada jonlari Navruz akam nomlari bilan birga. Hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli bola sanadorlar barchangizga xayrli kech, barchangizni fazilatli vaqtda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan nihoyatda xursandmiz. Mamnunmiz bugun chiroyli fazilatli xonadonga qadamlar jizzaga qilishimizning eng asosiy sababchisi bo'lgan albatta avvalambor Abu Bakr joni davlatga kechalar qo'yadi. Albatta onajonlari Nodira onamdan poyvetsa ayajonlari Fatima opam bilan birgalikda shu yerda bo'lsalar marhamat. Qancha gazal asosida. Bitta olqishlab qo'yilgan Bakr onajonlari bu jonlarni ham davlatga kechalar qo'yamiz. Fatima opam Nodira opamdan keling. Assalomu alaykum. Bugungi xursandchiliklar, bugungi bayramlar, bugungi unutilmas lahzalar bo'lmoqli bo'lsin. Bugun aynan sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Albatta bugun Abu Bakrjon 5 yoshini qarshilaydi. Bugun tayyor kiyib chiqdi va bugun Abu Bakrjonga albatta bir-biridan chiroyli salom-salomlar bilan tashrif buyurganmizki, nimagaki ancha bo'ldiki birinchi galda amajonlar Nazira opamlar orasidan katta amajonlar Behzod akamlar qolaversa albatta eng muhim adajonlari Navruz akamlarni sotayotganlik ko'rdimki, yaqinda xonadonimizda katta shodiyona bizlarni jondan aziz bo'lgan farzandimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari, shukrona oqshomlari. Albatta xohladikki, o'g'limizga eng chiroyli sovg'alarni olib borsangiz, o'g'limizga eng chiroyli dil izhorlarini yetkazib qo'ysangiz. Albatta xohladikki, o'g'limizga albatta qalbimizdagi, yuragimizdagi dil izhorlarimizni albatta yetkazib qo'yasiz, iltimos qildim. Albatta birinchi galda Abu Bakrjonga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz, baxt tilaymiz. Kelajakda maktablarda albatta a'lo baholarga o'qisinlar. Ayajonlari, dadajonlari faqatgina faxrlanib yuradigan, buvijonlari, bobojonlarga rahmatlar olib keladigan farzand bo'lsinlar. Eng muhimi xalqimiz qoriga yaraydigan, albatta vatanimiz bayroqlarini yuqori cho'qqilarga ko'taradigan chiroyli, solih farzand bo'lsinlar. Albatta birinchi galda Abu Bakrjonga dadajonlardan alaykalik salomlashdi salomlar. Shu bilan bir qatorda chiroyli sovg'alarni keltirganmiz. Ya'ni Abu Bakrjonni dadalarni aytishlariga qaraganda rasm chizishlarni yaxshi ko'radiganlar. Chiroyli paraqlatib bersangiz, chiroyli rasmlar chizib beradida. Aynan Abu Bakrjon uchun chiroyli sovg'alarimiz bor. Guldir asqasiga emas. Hozir Navruz aka bilan gaplashsam, Navruz aka, o'g'lingiz 5 yoshlarga qarshi olib nima deb qo'yibsan? Iltimos qildilarki, mana o'g'limga qalbimda, yuragimda aytgan so'zlari bor, telefonlari bor, nimagaki dadasini juda sog'ingan. Mana yuragimdagi telefonlarimni, sog'inch nomalarimni albatta yetkazib qo'yibdilar. Dadang desa, izlaydi ko'zlari. Topolmasdan qizarar yuzi, dadasiga o'xshaydi o'zi, dadasini sog'ingan bolam. Shinamginam, asalam meni. Ko'zlaringda ko'z tumor o'zim, sog'intirib qo'ydimmi seni, dadasini sog'ingan bolam. Janjidirdi, sog'inch qiynaydi. Suratimga boqib to'ymaydi, tushlarimga kirib yig'laydi. Dadasini sog'ingan o'g'lim. Bolalarcha orzulari ko'p. Janjib barmoqchasini qilib cho'q. 10 ta
yotsa kelarmikin deb dadasini sog'ingan o'g'lim. Dilingdagida sog'inch shoshlasa. Bandosh tilayman tuzim, diydor nasib xudo xohlasa, dadasini sog'ingan o'g'lim deshlari Odir Abu Bakr jonni dunyoga keltirgan Fatima xonga ham chiroyli gullarimiz bor ekan. Bitta gulroz qatsaga sarosat qilmoqchiman. Ona qatta xal Muhammad Ibas Fatima xonga Rabba aynan sizlar uchun yana bir chiroyli sovg'amiz bor, ya'ni Abu Bakr jonniga chiroyli sovg'amiz bor. Lekin undan oldin hozir namus akamlar Nazira opa bezovtaga iltimos qiladiki xonadonimizga tashrif buyursangiz, bizlarda mehribonimiz, bizlarda onajonimiz bo'lgan, albatta jannat makonimizga qalbimizdagi, yurakimizdagi rizqlarimizni ham yetkazib qo'ydilarki, onamga tashvishim aytib nolibman. Goh orim buzib, orim olibman. Dunyoga berilib bilmay qolibman, onamning sochiga oqlar tushibdi. O'zimni oqlashga bahona ishlar. O'tkinchi shon chuqurlar, soxta olqishlar. O'tib ketibdi qancha yoz qishlar, onamning sochiga oqlar tushdi. Ba'zan yo'lim kutib, tinch aytdi. Aytmayin sog'inib jim axtaribdi. Men tez ulg'ayibman-u, ona tez qarabdi. Onamning sochiga oqlar tushdi. Yana bir bor bugungi qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. Albatta xali muhammas emas. Aynan sizlar uchun farzandlaringizni talab va istaklarga binoan albatta nodirona tamramizda Samarqand viloyatida estrada yo'nalishida mutlaqo g'olib bo'lgan ajoyib ijodkorimiz bor. Ham xonanda, ham sozanda. Samarqandliklar ko'nglidan munosib o'rin egallagan albatta Sherbekjonlar sharafidan markazga chorlab qolamiz. Chiroyli jonli tarzda qo'shiqlarda aynan sizlar uchun albatta Sherbekjonlar kutib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum onajon. Bugungi Abu Bakr tavallud bayramini tabriklayman. Bizlar do'stlarimizdan davom etamiz Marhamat Abu Bakr uchun. Thank you.
Bakırda ey cümleler üçün baxın soşum ne bakmaz. Boshlar anglaslar uchun yaradi. Yana bir bor bugungi bayramlar, bugungi xursandchiliklar muborak bo'lsa, va albatta kelganda onajon va birinchiga mikrofonni shaxsan sizga bermoqchiman. Mana onlayn tarzda oilasidagi farzandlaringiz ko'rib o'tiribdilar. Qolibeksa albatta Abu Bakr jonga chiroyli tilaklarni birinchiga sizdan kutib qolamiz. Marhamat. Avvalan bor o'g'lim sizlarga rahmat aynalar. Hurmat izzat qilib kelibsizlar. Martabalaring ulug' bo'lsin. Bundan ham ziyoda bo'linglar, ham bo'manglar. Tamaq elni olib bo'lib Allohday aziz bo'linglar. Rahmat farzandlarimga shuni hurmat izzat. Kutmagan edim buni. Zak kutmadik buni bahasini yaptik ekan. Şu balacan yüzge kırsın, arkasiyem soğuk büsün, apalarıya, hamın evaralarım soğuk büsün aynalar. Umur yurdaşım bulaşmanı katta kırdık, az o giygen büsünün ruh hatını köreylik aynalar. Hamma yine soğuk salamat yine büsün, balların neyem kasım koruga baraka büsün, şimdi hurmat izzet kılık, ulan yok Allah hurmat izzet kısın aynalar. Hammalarınızı kasım koruga baraka büsün, umurların uzağı rızkların bütün büsün aynalar. Bala ginalarımın illi oğlu büsün, Allah'ı aziz bölüm, non nasibaları bütün büsün. Topkarlarına hıdu baraka büsün, aynalar imuratlarına kısın. Balları soğuk salamat büsün, umur yurdaşıbına kuşa pır bölüm, balların orzu havasını körüştü. Allah ginanın nasibi rüzü aylasın, iloika. Soğuk bölüm nasıl yapacak? Mahmut, soğuk salamat, albatta kelinglar, shunday chiroyli bayram odamlari, chiroyli sho'x tanlovlar bilan davom ettiramiz. Barchani davra markazga chiroyli raqslarga chorlab qolamiz. Albatta, seno to'y bayram bayram deymiz. Marhamat, bir kelinglar. Yeah.
Rahmat bachalar.